Voy onasi, qayerga ketyapsan indamasdan? Adasi uxlayotgandingiz, uyg'otib o'tirmadim. Oyimlarnikiga borib keling, mazalari bo'lmayapti. Ha, borib kela qol bo'lmasam. Shuncha paytdan beri kutib o'tiribman. Tez-tez tusha qolmaysanmi? O'chir bolangni ovozini, yig'lavermasin. Ne baqirasiz, o'zi bolangiz-ku. Javob so'rab chiqyapman, erim uyg'onib qoldi. Assalomu alaykum pochcha. Tuzukmisiz, charchamayapsizmi? Opamni olib kelmadingizmi? Наоборот, man opangizni olib ketganiga o'dim. Oyim mazasi yo'q deb ertalab chiqib ketdi-yu. Yo'q, pochcha, bizanikiga kelmadilar. Men ancha vaqt bo'ldi, ko'rmadim. Menimcha xolamnikidadirlar. Ali opa, tuzukmisiz? Qayoqlardasiz? Onamni ko'raman chiqib ketgan ekansiz. Yo'q, siz uyda. Pochcham qidirib keldilar. Ukam telefon qildi. Erim oyim uyga kelibdi, mani qidirib. Bo'la qoling, olib borib qo'ying. Menga qara. Mana shu eringdan qutulmading. O'zim xotin qilib olgan bo'lardim damni. Xudo bo'lmagan, aytsammikin, aytmasammikin, xotiningni qo'shni podyezdda ko'rdim, erkak bilan chiqib yotuvdi. Do'stim deb indamasam nimalar deb teshyapsan? O'xshatgandirsan kimgadir. Qayerda yuribsan? Oyingnikiga boruvdim. Bormabsanu? O'rtog'im uyda edim, nima edi? Bundoq gapiryapsan menga. Nima ko'ryapsan mani? Faqat qo'lingdan urish keladi. Yashamayman man, jonimga tegib ketdi. Hech narsa qilib bermaysan, olayotgan oyliging nimaga yetadi mani? San qilib bermagandan keyin hech narsani boshqalar qilib beradi de. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nega bunaqa shoshiltirib chaqiryapsan? Sizga syurprizim bor, erim bilan ajrashdim. Endi har doim birga bo'lamiz, birga yashaymiz. Qachon chiqasan, sani kutyapman demaysiz. Kulgimni qissatmagin. Ani bolani ham sizni bolangiz desa, bilmayman kimdan orttirgansan. O'zingni eringga vafo qilmagan menga vafo qilarmidi? San bilan kim ham yashaydi? Salfetni.